Asosiysi gaz bor. Ikkinchi qavat ekan, ikki xonali компактный, azizlar. Lokatsiyasi 8-mikrorayon, test markazi, компактный remonti bo'lgan xonadonimiz. Санузел, кухня, mana ikkinchi xonani egalari ikki bo'l qilib, uch xonali qilingan kichkina xonachalar. Mana bu yerni спальник qilgan o'zlariga. Xo'p. Ikkinchi qavat, mana bu ro'paramizga ana туберкулёзный больница, mana кислородный bo'y joyimiz, azizlar. Va кухня, tayyor кухня. Asosiysi gaz bor, двухконтурный котел, isitish tizimi, azizlar. Gazni ekonom qilaylik. Narxi 38 000 dollar va albatta kichkina зазор chasi bor. Telefon qilinglar, o'zlaringizni asranglar.